Mani elim, illatim, oyginadagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam salomatligi bor, oqibati oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayon bardavom endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani elim, o'zbegim, millatim, mana g'ururim. Zaminim elim go'da yanada bepoyon. Har tomonda Samarqand, Buxoro, Xiva tomon. Bo'ldim gadoyi mani, bo'ldim gadoyi mani. Yana bu markazim dono dunyoning olamida mani, olamida mani. Minnatdorman, shukur qilarim bor kecha-yu kunduz. Ota onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz. Nechun ular bunday mehribon? Borliklari bir ulug' inom. Farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom. Chunki ular ham vaqtida shunday tarbiyat ko'rgan. Padar buzurglarimga ota bobolarimdan yaxshilik, go'zal muomala, halim bo'lish va qolaversa kechirimli bo'lish degan omillar meros bo'lib qolgan. Har bir o'zbekning olgan tarbiyati shu. Lekin avlodi Temuriy nasl nasab mana bu fidokor. Adadim umuman olganda borimni, hattoki har doim gadoyim bo'lsa ham roziman umrbod. O millatim o'zbegim, bilaman qadringni. O'zbegim, mani.